Assalomu alaykum hurmatli choraxo'z obunachilari. Men sizlarga bitta qunajim, bitta buqacha angusi originallarini hurmatli obunachilar. Bular onalarini ham videoga oldik. Bugungi sanamiz 21 avgust haftaning yakshanbi kuni. Hammaga dam olish kuni. Maroqli bo'lsin o'rtoqlar. Mana. Boshim o'g'ilmi deyman? Ha. Mana chap tarafdagi o'g'il bola, bunisi mana qunajim. Hurmatli obunachilar, mashalloh. Hay. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan Sobitjon aka xonadonni fermada videorolik qilamiz. 93-lik bilan 002 57 57 raqamiga 88-lik bilan 657 57 57 raqamiga 98-lik bilan jonim. Mana. 98-lik bilan 077 57 57 raqamiga aloqaga chiqib o'rtoqlar bemalol so'rashingiz mumkin. Savdolash. Mana sut emadigan tayyor bitta qunaji, bitta buqacha. Jupiga. Nech pul do'st? 5.5 dan so'raymiz. Mana o'rtoqlar 5.5 milliondan. Bunga nima bo'ldi bunga? Maza qoyatda foyga tor joydan. Mana o'rtoqlar zo'rini so'raganlarga 5.5 milliondan kami bor ekan. Jupiga bir joyga sotiladi, xudo xolasi. Bir joyga sotiladi, bitta yer ketib turg'ochi. Mana. Bitta qunaji, bitta buqacha so'raganlar. Buqacha kerak bo'lsa, xudo xolasi buqachasi yana bitta bor. Uni ham olib beramiz. Bugun tug'ilgan u. Og'iz sutdan chiqarib beramiz. Mana. Haydi sot. Ha, oy qaray, qaray, kachokligini. Mana. Bemalol. Hozir kepi ham yalayotdi-da bu. Mana jonim. Mana ko'ringlar, sog'lom. Hamma narsasi kelishgan. 98-lik bilan 077 57 57 raqamga. Mana buni anaqa simini qani, yunini qani, simli. Zo'rini so'raganlarga. Qora ayiqqa o'xshaydi. Turburchi, hamma joyi cho'tga kelishgan. Ikki dona. Anqara senchi? Anqara? Ha, yurishgani. Ha, yurishgani. Ha, cho't. Üç jonivor. Hatto qoldi deysiz. Ayiq o'xshaydi-ya? Ortasida. Mana buni ortasida o'tiraveramiz. Mana hurmatli obunachilar. Turburchi. Bemalol. Toza original. Video davomida onalarini ha, shu qo'yib bergan o'yin. Qo'yib beramiz, xudo xolasa video davomida onalarini qo'yib ketamiz. O'rtoqlar mana. Oxirigacha ko'ringlar, bularni onasini ham videoga olganman. Xudo xolasa yana bitta o'g'li bor. 5.5 dan kami bor. Assalomu alaykum hurmatli choraxo'z obunachilar. Mana sizlarga ko'rsatayotgan angus qizili va qorasi. Hurmatli obunachilar, mana qizil angusimiz tug'di. Buni mana originalligini ko'ra olinglar. Provozning o'zi kelgan. Hurmatli obunachilar, Aberdeen angusi original variant, mana bashari o'sha mana ostlari. Svejiy tuqqan. Shuni bolalarini xudo xolasa oldik. Sotiladi mana. Basharani ko'rib turibsizlar.